Yaqindagi qish sovuqlari yodingizdadir. Qahratonda ancha aziyat chektik-a. Ishonasizmi? Siz suratda ko'rib turgan oila ana shu sovuqlarni ko'rib turganingizdek ayanchli, abgor sharoitlarda o'tkazishgan. Termiz shahri Guliston mahallasi, G'afur G'ulom ko'chasi 53 uyda yashovchi Raima Safarova hozir 2 o'g'li bilan istiqomat qilyapti. Ukasi, kelini va 2 nafar jiyanlari biroz avval ijaraga joy topib ko'chib chiqishgan ekan. U paytda ukam mardikorlik qilib nimadir topsa sherik bo'lardik. Endi esa juda qiynalyapmiz deydi Raima Safarova. Ularning aytishlaricha Guliston mahallasidan oilaga yordam ko'rsatilmagan. Uy qarzdorlik sabab elektr va tabiiy gaz tarmog'idan uzib qo'yilgan. Ona va farzandlari kunlik ovqat, usti bosh tashvishiga bas kela olmay turganda, gaz va tok uchun to'lovni umuman o'ylashmayapti. Raima opa o'tgan yil oktyabrda Termiz shahar hokimi Isroil Xudoyberdiyev nomiga yozgan murojaatini taqdim etdi. Hoynahoy shunga asosan bo'lsa kerak, oilaga mana bu shiltasi chiqqan gaz piltasini berishgan ekan. Uylarimda ahvol mana shu so'zi. Avarenka. Mahallaga ham, prezident hokimiga ham hammasiga murojaat qildim. Ulardan qanaqa yordam bo'ldimi? Yo'q, yordam berishgani yo'q, ha deb nima qilishdi-yu. Lekin keldi-da bir gaz filta o'rnatib qo'yib berdi. U ham ishlamaydi. Qadrli yurtdoshlar, rasmiy saytimizda hozirgacha e'lon qilingan tanqidiy materiallardan farqli ravishda biz yuqoridagi holatni siz o'quvchilarimiz hukmiga havola qilmoqchimiz. Keling, bu gal qaysidir rahbarga yoki uning yolg'onchi xodimlariga ko'z tikib o'tirmasdan birgalashib imkoniyati cheklangan vatandoshlarimizga o'zimiz yordam bersak. Tahririyatimiz tavsiyasi bilan Raima Safarova nomiga bank plastik kartochkasi ochildi. Oila boshlig'i yolg'iz ona jamoatchilikning doimiy yordamidan umidvor emas. U qiyinchilikdan chiqsam, ishlab pul topsam, ozgina sarmoyam bo'lsa deya yordam so'rayapti. Xullas, qiynalgan, hozirda usti bosh, oziq-ovqatga muhtoj oilani doimiy daromadga ega to'kis oilalardan biriga aylanishiga yordam berishimiz mumkin.